Assalomu alaykum, avtoshaharliklar, texnik ishqibozlari, sog'misizlar, sog'omonmisizlar? Moskvich pikaplari ko'pchilik qidirgan edi, lekin buni ko'ringlar. Bu Savotskiy Moskvich, o'sha Pirashkovozdi, Labo stilda ko'chatga qilingan ekan, sotilar ekan o'rtoqlar. Boshqaroz ma'lumotlarini 1987-yil motori qilinganiga 2 oy bo'pti o'rtoqlar. Rasxodi yo'q deyaptilar. Xo'p, korobka, xadovoy, moslari yaxshi aka. Yaxshi holatda, kamchiliklari yo'q deb ma'lumot berganlar. Oldi 2 baloni yangi 13lik ekan razmeri. Orqasi 80% ekan, 15lik balon ekan o'rtoqlar. Dokumentida muammo yo'q, GB urilgan, yangi tex pasportda. Keyin 90talik temir gaz baloni bor deb, o'sha tagida joylashgan deb ma'lumot berdilar. Salonlari chexol polik, xullas salonlar aka o'rta holatda deyaptilar. Jondaqa idealammas, jondaqa abgarammas, o'rta holatda deb ma'lumot berdilar. 25 million kelishtirib beraman aka puliga deb ma'lumot berganlar. Endi uyog'ini o'zingizlar kelishtirib nima qilasizlar? O'sha bahorda buni bahorda qilinibdi, shu o'tgan yil bahorda. Kuzu bunu şu an kesip Labo stilde kılıp kılınıbdı. Menzil Samarkand vilayeti İştihan tumanında durup da ortalar bir mola telefonda kılıp dokumentte muamma yok dediler. Gıba urulgan yangi tex pasportda murojaat kılıp Buxoro Samarkanddagi ortalar Samarkand vilayeti İştihan tumanındagi telefon rakamdan biramas. 2 bir mola telefonda kılıp satılıp gitmesin avaliler. Agar sizlarda ham sotiladigan mashinalar, texnikalar bo'lsa, tepadagi raqam menga murojaat qilinglar, ko'pchilik sotyapti. Chiqarib beramiz YouTube-ga. Endi bozorga bor, sportlar o'qib, buqib qilib o'tirgandan yuzda mazza qilib sotsangiz, sotsangiz yaxshi. Ancha odam sotib tushadi, xudoga shukr. Shu menga ruxsat berasizlar, sotilib ketmasin, tezda olinglar. Ko'rishguncha.